odob bilan bahs olib borishlikni mutlaqo mutlaqo o'rniga qo'ymayapsiz. Sizga majozni haqiqatni so'radim. Ayting menga majoz nima, haqiqat nima desam, ketdingiz alaqaysi tomonlariga. Bir aylanib kelib, endi Qur'ondan, oyatdan bir narsalarni misol keltirsam, oyatga o'tib olib, u yoqqa qarab ketdingiz. Xullas, endi men qarang, siz bilan haqiqat majoz to'g'risida gaplasha olmaymiz, chunki sizda yo'q. Sizda baza yo'q. Hozir sizga fransuzcha gapirishni boshlasam, men qochmayman. Qochmayman. Men qochaman, men qochmayman. Sizni quvib yuribman. Qanaqa qochaman? Men quvib yuribman sizni. Lekin bir cümleni tushunmasa qanaqa tushuntiraman unga? Yangi mavzuga qanaqa qilib o'taman men? Yangi mavzuga qanaqa qilib o'taman? Siz qo'l Allohning qo'li haqida gapirdingiz. Uni misol keltirdim. Sahih Buxoriyda, Sahih Muslimda ham keladi bu odam atoni, ya'ni o'z qo'li bilan yaratilganligi shafoat haqida so'raganda eslaysizmi shu hadisni? Eslayman. O'sha yerda arabchasini o'qing-da. Ya'ni u yerda aytiladi. Arabchasini o'qing-da, o'zbekcha tarjima qilmang uni. Tarjima u. Tarjimada yupatuvchi homiy qilib, muqaddas kitobinglarni 10 xil 15 kim qilib olgansizlar. Siz menga arabchasini o'qib bering. Aka, u to'xtatdim bu narsaga. Yo'q, to'xtatmas. Mana yupatuvchi bilan homiyni menga ta'rifini ayting, nimaga? Nimaga yupatuvchi, nimaga homiy? Tushunmadim. Nimaga birta kitobda yupatuvchi, bittasida homiy? Yupatuvchi, homiy bu ikkalasi ham farqli tushadigan so'zning ma'nosi. Nimaga ikki xil? Bitta muqaddas kitobda nimaga ikki xil? Bu mana bu Injil sizningcha muqaddas kitobmi? Bu Injil sizningcha muqaddas kitobmi? Bu Injil sizningcha muqaddas kitobmi? Muqaddas kitob. Muqaddas kitobda nimaga ikki xil yozilyapti? Nimaga ikki xil yozilyapti? Aytsam gapimni xub imkon bermasiz lekin. Yo'q. Oxiratda aylantiryapsiz, aylantiryapsiz. İncil mukaddes kitap mı şu? Şu. Mana şu İncil mukaddes kitap mı? Kim kılışka kelgende? Nemege cevap vermeyapsiz. Bu kitap mukaddes kitap bo'lsa, nemege bunda yupatuvchi? Başka nuskası da nemege homiy? Sizga aytsam maylimi? Cevap verin. Şimdi menga aytmayapsiz. Başka bir şey yapmam. Odob bilan sizni ishni yapmam. Verin. Yo, ishting. Yupatuvchi degan ma'no, yupatuvchi homiy degan ma'no. Ya'ni kimgadir homiylik qilish, ya'ni shafoat qilish degan ma'noda keladi. Yupatuvchi ma'nosi, ya'ni yupatuvchi, to'g'rimi o'zbek tilidagi? Ya'ni oxiratda Iso Masih hukm qilishga kelganda, insonlarni hukm qilishga kelganda, ularni so'roq savol qilganida, o'sha yerda faqat Iso Masih o'limi tufayli u ularga yupatadi, ya'ni ularni gunohdan yupatadi, ya'ni homiy bo'ladi ularga. Shu ma'noda keladi. Qaysi ma'noda kelishini so'ramadim. Do'stim. Hech qanaqa farq qaysi ma'noda kelishini so'ramadim. Siz hozir lug'at ilmidan ozgina xabaringiz bo'lgan deydi. Tarjima aslini ifoda qilmasligini biladi. Ozgina xabarim bor aka. Savol. Ozgina xabarim bor aka. Siz hozir savol. Gapni chalg'itayapsiz. Chalg'itayotganim yo'q. Aynan lug'atda turibsiz. Lug'atda turibsiz. Sizga savol. Sizga savol. Aynan odob bilan. Aynan odob bilan javob bermayapsiz. Siz olib qochyapsiz. Sizga savol. Lug'at qoidasida tarjima aslini ifoda qiladimi yo'qmi? Aka, nima aloqasi bor? Bizga o'shani aloqasi bor. Chunki Faraklitusni Faraklit arabchasiga Faraklit. Faraklitni Injilning bir nusxasida, Injilning bir nusxasida yupatuvchi deyapti, bir nusxasida himoyachi deyapti. Ruschasiga advokat deyapti. Injilni olsangiz, boshqasida advokat bo'lib kelyapti. Yana bittasida homiy bo'lib kelyapti. Nimaga? Nimaga tarjima asl bo'ladi? Bundan keyin 100 yil, 200 yil, 300 yildan keyin bu lug'at umuman boshqaga o'zgarib ketmasligiga kim kafolat beradi? Lug'at ilmidan savol sizga javob beradi. Chunki grekcha o'zi asl. Ansiz getdim, 50 mingdan ortiq qo'lyozma bugungi kunda saqlanadi. Ular hammasi so'ramayapman. O'sha yerda siz mana buni tushgan joy bor. Siz mana buni ilohiy kitob deyapsiz. Buni ilohiy kitobmi? Bu tarjimasi aka bu. Tarjimasi. Endi sizga savol. Lug'at ilmida aslga tarjima ayni bo'la oladimi? Ayni bo'la olmaydi. Tamam, tarjima bo'ldi. Tamam. İncil aynı mesaken demek. Şunu soramakçıydım. Kur'an aynı mı nakadaki? Kur'an aynı. Kur'an Arapçası aynı. Her kanday tercihime Kur'an mes.
Grek tiliga boring, bo'lmasam grek tiliga boring, o'sha nima qilaman grek tiliga boring? Men ochib o'qiyman, aynan. Men nima qilaman? Qur'onda Injilning haqiqatlari. Sizning mantiqingiz bilan Qur'onga javob beryapman aka. Yo'q, nimaga javob? Siz javob bermayapsiz, qochayapsiz. Siz buni aytdingiz, ilohiy kitob dedingiz. Bu mana savol. Qur'onning 14-chi bob, 26-chi oyatida o'qisangiz. Tarjima u. Homi, ya'ni muqaddas ruh deyapti aka. Bir joyda yupatuvchi deyapti. Homi, ya'ni muqaddas ruh deyapti aka. Demak, umumiy ma'noda. Ya'ni muqaddas ruh deyapti aka. Umumiy ma'noda. Muhammad payg'ambar do'stim, umumiy ma'noda. Muhammad payg'ambar umumiy ma'noda do'stim. Xulosalaylik, gapni aylantirish falon oyatga bor, grekka bor, ketaveradi u gap. Umuman bitta hozir 1.5 ming odam, mana joyda 1100. YouTube afsus ishlamayapti-da, hozir yana uzilib qoladi Zoom. Qarang do'stim, Injilni muqaddas kitob deyapsiz siz. Injilni muqaddas kitob deyapsiz. Men aytayapmanki, agar bu muqaddas kitob bo'lsa, lug'at e'tiboridan furoqlit kalimasini nima uchun bir kalimada yupatuvchi bir nusxada homiy deb tarjima qilyapti? Nimaga desam, bu tarjima deyapsiz. Tarjima aslida ifoda qiladimi desam, yo'q deyapsiz. Mana shu gapingizdan mantiqan xulosa o'zi chiqyapti. Bu asl emas demak. Bu muqaddas kitob emas bu, bu tarjima bu. Muqaddas kitobning asl lug'ati hozir yo'q. Asl Iso alayhissalom gaplashgan lug'at yo'q hozir, o'lik til u. Yo'q. U til yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin biz aytamizki, Injil yer yuzida yo'qmi? Yo, Injil bor. Asl nusxa yo'q. Furoqlit kalimasini yupatuvchi bir joyda homiy deb tarjima qilib, ruschasida advokat deb tarjima qilib, inglizchasida boshqa narsa deb tarjima qilib tarqatib yurgan tarjimalar bor. Bu tarjimalar aslini ifoda qiladimi desa, yo'q. Ifoda qilmaydi, o'zingiz aytyapsiz. Demak, bu ilohiy kitob emas bu, tarjima bu. Shundoq ekan, biz nima deymiz? Biz musulmonlar aytamizki, asl Injilga iymon keltiramiz. Iso Allohning payg'ambari deymiz. Iso otasiz dunyoga kelgan deymiz. Afsuski, hozir bahsga kirishamiz desak, Iso alayhissalomning nasablari to'g'risida boshida Injilni boshida nasab haqida gap ketadi. Injilni boshida nasab haqida gap ketadi. Ibrohim o'g'li Davud o'g'li Iso Masihning nasabnomasi. İbrahim oğlu Davud oğlu İsa Mesih'nin nisablanması. İbrahim'dan İshak tuğuldu. İshak'tan Yakup tuğuldu. Yakup'tan Yahuda ve onun aka ukaları tuğuldular. Yahuda Tamara'dan Paras Ham'da Zarah tuğuldular. Paras'tan Hasran tuğuldu. Hasran'dan Aram tuğuldu. Aram'dan Aminadab tuğuldu. Aminadab'dan Nakşon tuğuldu. Nakşon'dan Salman ve kilip ahırı erkeklerin nesabı kilip birden Meryem anamızı götüp Meryem'den Yusufning bolasi deb chiqib ketadi. Yoqubdan Maryamning eri Yusuf tug'ildi. Yoqubdan Maryamning eri Yusuf tug'ildi. Maryamdan esa Masih deb atalgan Iso tug'ildi. Nasabnomani o'zida chalkashib yotibdi hamma narsa. Nasab boshqa tomonga ketib qoladi. Maryamni biz nima deymiz? Maryamdan otasiz tug'ildi deymiz. Maryamdan otasiz tug'ildi. Qanaqa mumkin? Mumkin. Odamni Alloh taolo otasiz, onasiz dunyoga keltirdi. Inna masala Isa indallohi kamathali Adam xalaqahu min turob thumma qala lahu kun fayakun. Odamni Alloh taolo tuproqdan yaratdi. Bo'l dedi, bo'ldi. Xuddi shunga o'xshaydi. Isoni ham Alloh bo'l dedi, bo'laveradi. Qo'lda yasash, qo'lda yaratish hammasi u majoz ular. Allohga qo'l sifatini isbot qilamiz biz ham. Lekin qo'lga muhtoj, qo'l bilan yaratdi demaymiz. Qo'li bilan yaratdi degan gap Qur'oni Karimda sobit. Shundoq o'qiymiz u yog'i. Allohga jism isbot qilmaymiz. Bu endi boshqa mavzu. Demak, umumiy xulosa shu, boshqa gapga o'tish kerak emas. Sizni birinchidan yolg'onchi ekanligingizni isbotladik suhbatni boshida. Davom etish foydasi yo'q. Ikkinchisi Injilni tarjima ekanligi, tarjima asl nusxadan ifoda qila olmasligini tan oldingiz. Tan oldingiz o'zingiz. Demak, bu asl nusxa emasligi o'zingiz tan oldingiz. Bittasida yupatuvchi, bittasida homiy. Yana boshqasida boshqa nom bilan ketadi bu hali. Buni men misolini aytdim. Abror meni otim. Ertaga Abror falon kuni falon odam bilan ilmiy bahs qildi desa, tarjima qilingan paytda xaroshiy chelovek deb ruschasiga tarjima qilsa,
yaxshi inson tarjima bahs qildi deydi. Undan keyin sahovatli odam deydi. Undan keyin boshqa sifat chiqadi. Abror yo'qolib ketadi 100 yildan keyin. Abrorni ismi grek tilida ham, yunon tilida ham, chulchut tilida ham abror bo'lish kerak. Hamma joyda abror bo'lish kerak. Nimaga tarjima qilyapsizlar? Nimaga Firoqlit o'zi turmayapti? Chunki Firoqlit tursa, Firoqlitning asl ma'nosi payg'ambar alayhi salatu vasallamga dalolat qilib qoladi. Buni bilasizlar? Va yuqoridagi taktika bo'yicha sodda odamlarni aldamoqchi bo'lasizlar, aldolmaysizlar. Sizlarga biz inshaalloh robbil alamin yo'l bermaymiz. Madaniyat bilan gaplashyapmiz. Hech qanaqa sizga nisbatan shaxsingiz noma'lum. Bilmaymiz kimligingizni, lekin aldamang. Aldashga urinmang. Arab tilini bilmaysiz. Tarjimani o'qib olib odamlarni boshini aylantiryapsiz. Men aniq bilaman, buni o'zingiz o'qimagansiz. Sizga tashabbuh berishadi. O'sha orqali musulmonlarni boshini aylantirmoqchisiz. Xullas, ovora bo'lasiz, chuchvarani xomsanaysiz. Tugadi siz bilan bahsimiz.